Haydi! Hemmini kiyin. Yo'q, kiymeymen, bek isib ketdi. Bo'lmaydi. Hech bo'lmaganda chapiningizning bo'lsin kiyib oling. Kiyin. Bo'ladi. Qizchaq, sizlar yiroqdan keldinglarmi? Shunda, Mansadan keldik. Birdan poyezdda, birdan paytda o'tirib keldik. Adaf Krumini nereden topqili bo'ladi? Adaf Krumini demsiz? Shundaq. Bu yerga endi kelgan o'xshamabsiz. Shundaq, nim bo'ldi? Cho'qim shundaqkan, bo'lmas u G'alit buvayning ishlaridan xabarsiz bo'lmaydingiz. Uning boshqa ishlar bilan karim yo'q. Men faqat uning navrisini akab qo'ydim. Uning qanday odamligini bilamsiz? Menga baribir. Men qaysi tarafga qarab mansam bo'ladi? Cherkovning yendiki yo'ldim men. Gapimizni anglab, eng yaxshi uyga borma. Turun. Kim onunla kendini kuttursa o üstüydü. Bu yerdeki adamların hepsi bilirdi. Ben bilmeydi ben. İsminiz neymen? İsmim Peter. Öşki general. Sizin isminiz Joe. Benim ismim Heidi. Adaf Krumini bilen birlikte turmakçı buluyordu ben. Onun bilen birlikte turamsız. Korkmamsız. Ben çokum buvam bilen çıkışıp yaxşı öteleymen. Keyin bilip kalırsız. O intayin korkunçlu adam. O beşinizi kesip etişi mümkün. Rastlavatı ben. Neymi degen korkunçluk? Onun kandak adamdaki bilen karım yok. O benim cihan kızım. Başka işler bilen neymi karım. Yürüm, bana eli. Tez bulun. İsmim dedi. Salam Franik kendi oğlunuz bilen Parij'de toy qilgan. Men ularning yetim qolgan qizini siz bilan birga tursin deb olib keldim. Men uni 6 yil boqdim. Mening xizmatim yo'q. Turmushim ancha yaxshi emas. Shunga uni endi beqib ketamayman. Franikdan nafratlanganligingizni bilaman, lekin bu bolaga mas'ul bo'lishingiz kerak. Bu yerdan yo'qolim. Mana, mushu bola shu. Uning ismi Heidi. Yaxshimisiz buva? Siz bilan ko'rishganligimda nihoyat xursandman. Menga bu cho'ng uylaringizni ko'rsatib qo'ymamsiz? Bu uy yomon emasga.
uxlayman. Bova, men karavot topdim. Men mush yerda yotay. Biroq ostimga sog'dek narsa bo'lsa bo'g'udek. Bova, bu yerga soladigan narsa topsam bo'ladi. Bo'pti. Soladigan narsa bo'lmasa mayli. Hech qisi yo'q. O'zim amalni qilaman. Buni ishlasam bo'lamdi. Bu karavot pek chiroyli ekan. Chiqib ko'rib boqingiz yo'qmi, bova? Buni menga berdingizmi? Rahmat. Ondaqda men tadinmay yemedim. Balam, Anna hanım uyda bormidi? Bor, bu mening buvim. Ha, rahmat. Men Adolf Kromenni ancha tushunib ketmayman. Biroq yezdikilar u bolani uning bilan birga tursa bo'lmaydi deydi. Sizlar burunqi ishlarni bilmaysizlar. Shung uni yaxshi tushunmaysiz. Yezdikilarning deyishicha siz Kromen bilan tanishg'ili 50 yil o'tdi. Zodi nemish bo'lgan? Kim biladi? Sizlar yoshlar ish qilsanglar doim oqibatini o'ylamaysizlar. Uning o'g'limi sizlarga o'xshash. U o'z beshimchilik qilib, o'zi yaxshi ko'rgan bir qiz bilan to'y qilaman deb turib. Adolf ularning aralashishiga qo'shilmagan. Uning o'g'li u qiz bilan to'y qilib, uni uyga boshlab ketdi. Shuning bilan Adolf ularni uydan qo'g'lab chiqarib etgan. O'g'liga u qizdan ayrilib ketmasang, ikkinchi qaytib kelgichi bo'lma degan. Ilgari umi yezda turdi ekan tuqqu. Ularning orasida ziddiyat paydo bo'ldi. Yezdikilarning hammasi uning o'g'li tarafda turdi. Shunga Adolf bilan yezdikilar o'ttirsidimi ziddiyat paydo bo'ldi. Shuning bilan u taqqa uy selib chiqib ketdi.
Şuningdan keyin u boshqalarga gap qilib boqmadi. Undaqda u bola uning bilan birga tursa bexatar bo'ladimi? Kim biladi? U xil turmushda yashab, u g'alati maxluqqa o'xshab qoldi. Men cherkovdagi qo'ng'iroq ovozni anglashga amroq. Siz amroqmi? Kirib uxlang. Siz uchun ibodat qilsam bo'ladi, bova. Sizning uxlang deyapman. Bo'ladi, bova. Tangrim buvam menga yaxshiroq muomala qilsin. Xayrli kech. Parvardigorim, sendan buvamning meni yaxshi ko'rib, menga yaxshiroq muomala qilishini tilayman. Amin. Yana bir ish, dedi hamma meni og'li, menga kelmasin. Amin. Buni menga yasadingizmi? Ha. Bu men ko'rgan eng chiroyli qo'rimdi. Rahmat. Nima deyapsiz? Erimcek. Men yordamlashaymi? Siz aralashtiring. Buni chigib qo'ying. Rahmat. Bu eshiklar sizningmi, bova? Ularning ismi nima? O Morli, O'rali. Oh, ta'riflantirgani bo'lmaydi ekan. O'zingiz sag'amsiz? Men pek sizni sut sag'anmaydi debdiman. Sutni qandoq sag'idi, bova? Ha, keling, sizmi seg'ib beqing. Biroq men seg'ishni bilmayman. Amdi o'gining. Mundoq sag'siz. Oh, midirlamay jim tur, seni sag'inman. Oh. O'tinib qalay, gap anglag'an bo'lamdi. Kapsizlik qilma. Oh. Really bad kapsizgan, shundaqmi buva? Men tirishdim buva, biroq bundoq ishni qilmag'ida bek uzun bo'pti. Hech qisi yo'q. Siz tex amdi boshladingiz. Kunlar tex o'zi.
Siz kışta to'g'lamaymiz dedingiz. Yeydigan erinchigimiz bor. Odatki chaqladigidek jafoli qish qilmasakmi bo'ladi ekan. Peter bilan o'ynab kelsam bo'lamdi. Balkim bu o'qish boshlashdan burungi eng oxirgi qatimligi bo'lishi mumkin. Bo'ladi. Qaytib kelgandan keyin dars o'rganishni unutib qolma. Unutib qolmayman. Men bo'lmasam holingizdan xabar ola olamsiz. Sinab boqay. Hiç uxlamabsizmi? Faqat uyqum kelmadi. Qarang, men yemi tepib oldim. Yaxshi. Buningda muzika chiqamdi. Men qarab boqay. Buni buzib qoldimikin deb ekanman. Bu chiqimdan qiziqarli hikoya. Buningda nima so'zlangandi? Buningda sehrlik yog'och oyoq so'zlangan. Bo'ladi buva, menga aytib bering. Bo'ladi. Burunning burnusida bir kul qiz bo'lib, uning ismi Mitchi ekan. Have you seen my new shoes? They are made out of wood. Such nice little shoes. Don't you think they look good? I can dance all around with the prettiest of ease. I can jump from the ground to the tops of the trees. I'll tell you something, I'm going to cry. Put on your shoes and away we'll fly. We'll take a trip wherever we choose. We'll dance and skip in our little wooden shoes. How many miles will you travel with me? 1 mile or 2
Teşlikmi? Sizler buvamni yo'qlab keldinglarmi? Shundoq qadrligim. Men Popşus. Siz popshos bo'lamisiz? Yaxshimisiz, Shos? Men Boruna, maktabning o'qituvchisi. Ishqinglar bek mos keladi ekansizlar. Buvingizning chapini tikyaptamisiz? Bu murasim kiyimi, biroq u azaldan cherkovga bormaydi. Biz nasihat qilsak, u berishi mumkin. Siz xohlamsiz? Popshos bizni cherkovga taklif qilib ketdi. Boraylik bo'lamdi? Yaxshimisiz qo'shnim? Biz bu balaning ishi to'g'riliq kelgan. Uyga kirib keting haydi. Eg'zinglarni upuratmanglar. Sizlarga deydigan gapim yo'q. Vaz kechsangiz bo'lg'idek. Yo'q, voz kechmayman. Sizga bir ishni deb qo'yay qo'shnim. Qatarda maktabda o'qish boshlandi. Men haydini maktabga bermayman. Undaqda uni nima ish qilsa olasiz? Menga yordamlashib uyning ishini qiladi. U keyin qanday qiladi? Buning siz bilan nima aloqasi? Buning balaga foydasi yo'q. Zarur tepilganda balığı o'zim o'gitaman. Siz tog'arsidagi narsalarni o'gitasiz. Bu tog' uning hamma narsani o'gitalaydi. Mana bu mening yakunim. Cherkovga bering efendim. Bu bola ishkinglarning ishi emas, balki insonlarning Tangriga bo'lgan sadoqati bilan munosabatli. Menga qanday qaraydiganligingizni bilaman. Cherkovga bormasam, biroq Tangri qalbimda o'zining borlig'ini biladi. Men Tangrining nomini qilayimqin eg'zimga olmayman efendim. Haydi cherkovga bormaydi. Maktabga mi bormaydi? Bu mening qarorim. Nayt afsus qo'shnim, sizga yordam qilg'im bor edi. Agar birasi bolani qishimdan aktiman deydi ekan, cho'qim jazoga uchraydi. Ben Mayfair'deki vaktimde yeni tiyatro mektebiga daim baratdim. Siz mening yeni tiyatro mektebimdagi o'qituvchim bo'lib, Hozir birinchi darsni o'rganaylik. men tarix kitoblarini o'qishni yaxshi ko'raman. O'qandan bir odamning ikki o'g'li bo'lib, emas, Kichigi. ha,
Kichik o'g'li dadasiga mundaq debdi. Dada, men buni Pi-ori. Bunun yin xatda bek chiqqan. Siz menga o'qib bering, bova. O, manga taalluq bo'lgan mol-mulkni manga bering debdi. O, mol-mulkni bo'libdi. O'ziga taalluq bo'lgan mol-mulkka erishib, jiroq joylarga safarga otlanibdi. Siz yodqa bilamsiz? Shunda, yodi bilaman. Uning o'g'li keyin dadasini istab ketdimi? O'g'lining bu ishidan dadasining ko'ngli qattiq azor yetdi. Shuningdan keyin o'g'lining hech qanday xabar bo'lmabdi. Dadasi bakmi pushaymon qildi. Qalbidagi azob uni bakmi qiynaydi ekan. U o'zining put-qo'liga kishan soqdi. Agar uning o'g'li hayot bo'lgan bo'lsa, bakmi azoblangan bo'lardi. U o'zining xiyoliy tuyg'usi ichida qaymoqib yuradi ekan. Bir Yahudining 100 ta qo'yi bor ekan. Uning orasidagi bir qo'y yo'lda ezib yo'qab ketibdi. O 99 to'ya qo'ydan ayrilib, o'rmonlikqa kirib, ezib ketgan heliq qo'yni izlabdi. Agar u qo'yni topsa, o chaqda Peter, nima ish bo'ldi? Haydi bilan uning buvisi cherkovga keldi. Ular birlik ketdi. agar u qo'yni topa olsa, men sizlarga shuni aniq qilib deyalaymanki, uning bu ezib qolgan qo'yni qutqizib olishi 99 tuya qo'yni qo'g'dishidan ahamiyatli bo'lgan bo'ladi. Holy God, we praise thy name. Lord of all, we bow before thee. Keştikmi Adaf? Tinchlikmi? Bu bola bilan sizni ko'rganimda xushalman. Hammaylar sizni yovademga o'xshab qoldi degan edi. Ular sizning oldingizda-mi? Ha, bu ablah og'ri o'zidan chiqibdi. Haydini yolg'izrab qolmasin dedim. Adam, endi siz qilgan iti mahsuq emas. Bak osh, emas. Tog'di degan gaplarim uchun sizdan kechirim so'rayman. Men u gaplarni allburun unutib ketgan. Bugun hammamiz uchun nihoyat xo'shallik bir kun bo'ldi. Sizningcha haydi. Menimcha kishilarning hammasi yakshanba kuni cherkovga kelsa, sal ko'ngilliq bo'lamdi qandoq? Buni o'zgarsak bo'lg'idek. Bibi hamma, siz nimda keldingiz? Bo'g'ingiz qani? Taquvdan keskil chiqib
Narsa keraklarıngizni yig'ishtiring. Hozirla bu yerdan ketamiz. Men bu yerdan ketmayman. Nima? Men mush yerda turaman. Buvam menga amroq, men onunga amroq. Bugun mening tug'ilgan kunim. Biz tug'ilgan kunni ziyofat o'tkazamiz. Qarang, u bu oyoqni tikib men sovg'a qildi. O'g'li hamma qatnashidi. Biz yana ziyofatga Peter bilan uning mo'misini taklif qilib boramiz. Xolisingiz u ishlarni o'ylamang. Men bilan tez bu yerdan keting. Nega boramiz? Frankfurtga boramiz. Xolisingiz yana qaytib kelamiz. Men Frankfurtga bormayman. Deganimdek qiling. Kiyimlaringiz qayerda? Avval buvamdan so'rab boqay. Kiyimlaringiz qayerda? U yerda. Ansirmang. Gapimni anglasangizlar, sizni poyezdga o'tirg'izaman. Yana tug'ilgan kun sovg'a deb beraman. Nurg'un sovg'atlarni deb beraman. Kechki ziyofatga ulgurib qaytib kelalamdim. Cho'qim qaytib kelalaysiz. Momamning qishiq berishga ulguramdim. Qarang, uning qishida atdiganda har xil chaylarni ishkil bo'ladi. Bo'ldi, mangayli, tezroq bo'ling. Buvamga nega borganligimni deb qo'yay. Tezroq bo'lmasak poyezdga ulguramaymiz. Uningga men deb qo'yman. Biroq uningga o'zim deyman. Bu oyoqni ko'zga ko'rinmagan joyga qo'yib qo'yay. U tezda qaytib kelganligimni biladi. Ma'qul, tezroq bo'ling. Tez bo'ling. La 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 la. La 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 la. Haydi. Haydi. Haydi! Haydi! Siz nerede? Yaxshimisiz Haydi? Yaxshimisiz, pop? Ha, ketamsiz? Shundoq, dedi hammam bilan Frankfurtga boraman. Birdamdila qaytib kelamiz. Chunki bugun uning tug'ilgan kuni. Oh, siz bek yaxshikansiz. Oq yo'l bo'lsin. Buvam keldi, uningga deb qo'yay. Bo'ldi, o'tir. Tez hayda. Nima ish bo'ldi? Haydi, qolib ketdi. Uni ko'rdingizmi? Siz bilmamsiz, hammasini Frankfurtga olib ketdi. U Haydini o'g'irlab ketibdi. Ular qani? Undaq emas-ku. Ana. Haydi! Haydi! Siz bilan ketkim yo'q. Yo'q, men bilan ketishingiz kerak. Dedi hamma, poyezdni to'xtatdi. Jim o'tiring. Poyezdni to'xtatadigan amalim yo'q. Uni nima qilganingiz yiroq kelsa kechdi qaytib kelolmayman. Qaytib kelamisangiz nima bo'pti? Jim o'tiring. Meni aldabsiz, meni aldab akapsiz. Qiladiganini qilib bo'ldi. Kechda ular ziyofat o'tkazib bermoqchi bo'lgan. Kechda u yerga ketmasam bo'lmaydi. Olmasa bovam yolg'iz qoladi.
deganlarimni esingizda tutib oldingizmi? Xon qizning holidan xabar oladiganman. Tinchlikmi hurmat, Erlon apandi? Ya'ni Klara xon qizmi bor? Tinchlikmi Klara? Nimish u baylarning uyiga boramiz. Bag'anda bilib qolasiz. Esil zodi sifat, söz hərəkət arqılıq ifadelandı. Şoňa onun iş hərəkətləri siliq sipayi boluş kerak. Maňa hemra bolgan kız bugün kelemdi. Esingizde bolsun Klara, hayajanlanma. Bu salametligingizge ziyonliq. Mulayim qizlarning ish hareketi sipayi boluş kerak. Boshqalarning kelib xizmatini qilishni sabrchanlik bilan kutish kerak. O qandaqroq qizdi? Dadаңыз sizga hamroh qilish uchun sakrali qiz teping degan. U sizga kitob o'qib berdi. Meningcha uning bunda qilishi xato. Dadam biroz hamroh bo'lsa foydali degan edi. Siz shunday o'ylamsiz? Acaba mening qilganlarim sizga yetarli bo'lmadimi? Undaq emas. Siz menga bek kuyinisiz. Lekin men ancha xushal emas. Deganlarimni unutib qolma. Oh, oxiri kapsilada. Tezroq bo'ling. Kirib ularga xabar qiling. Oh, o qizni nereden tepib kelding? Bu mening jiyanim. O bechora qiz nima degan baxtsiz? Siz bu yerning podshoyimi? Siz podshoga o'xshaydi ekansiz. Men ko'zingizga qarabla hammani bilaman qizchaq. Chunki ko'z degan ko'ngilning aynigi, uning ostiga qalb dunyoningiz yoshiringan. Ular keldi, Flora. Andres, u qandaqroq qiz ekan? Bak aqlli ekan. Boshqalarning buyrug'ini anglamaydi ekan. Ular kirsin. Yaxshimisiz, hurmatli xonim? İsmingiz nima? Haydi. Haydi. Nima degan kulkilik. İsmingiz eski bolalarning ismiga o'xshaydi ekan. Men undaq o'ylamayman. Siz mushundaq adabsizmi? Oh, yo'q, undaq emas. U bilmaydi. U degan tog'liq qiz. O bek kichikkan. Necha yoshga kirdi? Uning yeshi cho'ng xonim. 11 yoshga kiray deb qoldi. Dedi, hamon rost gap qilmadi. Men bu yil 7 yoshga kirdim. Bobom tug'ilgan kunimni o'tkazib bermoqchi bo'lgan. Burun maktabda o'qiganmi? Men maktabda o'qimagan. Yaxshimisiz, Klara ham qiz? Salomatligingiz boldiroq Afrikaga. Meni ham qiz demang. Klara desangiz bo'laverdi. Sizni haydi dey. Nimishqa o'rindiqda qo'rqmay o'ltirsiz? Men mangolmayman. Burun yerlangan edim. Shuningdan keyin boshqalar mening holimdan xabar oladi. Ammo sizning ahvolingiz Peterning momasinikiga o'xshaydi ekan. Ular kim? O sizning do'stlaringizmi? Shundoq, ular qo'y boqadi. Peter qo'ylarning generali. Bana ularning gaplarini deb bering. Bo'ldi bas. Siz qalq kelmaydigan bir bolni boshlab kepsiz. Siz menga jiqroq pul bering. Menga 50 mark berishga qo'shilgan edingiz. Menga shunday gap qilyapsiz. Men sizga bir tiyinmi bermayman. Yaxshisi siz menga pul bering. Men telefonlar bo'yicha bu qizni topgan. Siz shaxsiy muddaoyingiz uchun bu qizni olib qolmayman deyapsiz, shundaqmi? Jiyan qizingizni elib bu yerdan darhol yo'q qiling.
Oh, avval manga pul bering. Men bu ishni xo'jayinga deyman. Nima o'yin o'ynayotganligingizni meni bilmaydi deb qolgan o'xshamamsiz? Sizning baytul xotin bo'lib Klaraning holidan xabar olgangiz bor. Siz uning yaxshi bo'lishini xohlamaysiz, shundaqmi? Klaradan ayrilsangiz turmush kechiramaysiz. Biroq o saqaymasa, uni kontrol qilib tura olasiz. Nima qilsangiz qilmamsiz. Mening bu ishlar bilan aloqam yo'q. Buvam cho'qim mendan bek ansirdi. U mening ketganimni bilmaydi. Shunga aytib ketmasam bo'lmaydi. Deydi sizga demadimi? Meni siz menga hamroh bo'lasiz. Biz uning pul berdik. U menga demidi. Opam tugab ketgan. Dadam doim sirtlarga chiqdi. Men bilan o'ynaydigan odam yo'q. Shunga uning pul berib sizni bu yerga olib keldik. Bu yerda tursam bo'lmaydi. Buvamning qishiga qaytib ketaman. Qaytib ketasiz. Yo'q, uni Deganda ketmayman. uyingizga olib qo'yman. U bu yerda Halimizdan men xabar olaman. Klara xon qiz bu ishlarni boshqalar qilolmaydi. Yo'q, uni ketkizsangiz bo'lmaydi. U bu yerda Klara, qolsin. bu salomatligingizga ziyonli. Siz menga maysiz. To'g'ri gap qilma. Men haydini bu yerda olib qolaman. Biroq Klara xon qiz bu yerda qolsam bo'lmaydi. O'zingizni besivelen qadrligim, hayajonlanmang. O'zingizning kasal ekanligingizni unutib qolmang. Siz meni umidsizlantirmoqchi. Shundaqmi, Klara? Oh, undaq emas. Ko'tinib qolay. Haydi bu yerda ko'p qolsin. Bo'ladi, vaqtin chiqib qolsin. Meni yeb qolsangiz bo'lmaydi. Buvam meni saqlayotdi. U mening namligimni bilmaydi. Kechki tomoq tayyor bo'ldi. Bu yerni yoqtirib qolsiz, Haydi. Biz cho'qib ko'ngillik o'ynaymiz. Vaqti kelganda men cho'qib sizni buvingizning yeniga olib qo'yaman. Yo'q, dedi hamma meni uyimga olib qo'ydi. Undaqda ati bir gap bo'lsin. Saqlasam bo'ladi. Meningcha u endi menga qaytib kelmaydi. Haydi. Men saqlayotman. Parvardigorim, bizga mo'l nozu ne'matlarni ato qilganingga rahmat. Parvardigorim, buvamga baxt ato qilgin. Men yaxshi qiz bo'lay. Amin. Shundaqmi bo'lib qolar. Unutib qolmang, Klara. Azroq eling. Yeydigan narsalaringizni tiqib qo'yamsiz? Buni momamga yelib oldim. Uning qag'ash ketaman. Uni joyiga qo'ying. Bu nima? Meni qarag'in deganda bu yovtoshqon ko'pi. Meningcha buni ta'mini yoqtirib qolasiz. Qandaq tetib qolsiz? Men yana yerim chiyay. Ba'zi kishilar tomoq ustidagi ish harakatiga diqqat qilmaydi. Menga taqsa kelib bering, Andres. Mening qandaq oldiganligimga qarab turing. Tarbiya ko'rgan kishilar tomoqni mundaq oladi. To'xta! Bak o'xshib turdi. Chiqib ketsangiz bo'ladi. Bu kulkilik ish emas. Tog'da cho'ng bo'lgan kambag'allar bundaq esil yusullarni tushunmaydi. Nim bo'ldi? Asnavatsizg'u. Meni hechakmi umidsizlantirdingiz. U bugun charchab qoldi. Bir qattiqlik qilma. Men amalning boricha sabr qilyapman, Klara. Biroq uning tomoq ustida asnishi to'liq adabsizlik. Har qanday chog'da asnash bir xil adabsizlik. Buningdan saqlanish kerak. Buningdan bir odamning qanday tarbiya ko'rganligi chiqib turadi. Kichik bolalar bundaq yusullarga ancha diqqat qilib ketmaydi.
moşunchilikni beralayman. O balani izligila boramsiz. Shundoq. Frankfurtga berish uchun 100 ingliz milimangsiz. U yerga cho'qim boraman. Yo'lda ehtiyot qiling. Krakowdek pulingiz bormi? Buningdan anzirman. Men Paytonga o'tirib boraman. Pul tepib, uni poyezd bilan qaytarib kelaman. Ah, yo'q Ah, yo'q bo'lsin. bo'lsin. Tag'ir sizni o'z panohiga saqlasin. Oh, nega maqdingiz aydi? Peter chaqan burg'a ovozini angladim. U cho'qim meni O'sh, Petermi? Shundoq siz anglamadingizmi? Anladım. Ular degan axlat sig'irganlar. Siz buni da'vatamsiz. Ular har kuni chaladi. Keling. Ha. Axlat yig'iman! Axlat yig'iman! O Peter emasken, axlat yig'diganlar ekan. Ha, chapsan kirib yuyinib chiqam. Mashq qilamiz. Bo'lay. Ha, men ismimning ayollarning ismiga o'xshab qoladiganligini o'ylab boqmabdi ekanman. Tez bo'ling, ha? Bundan keyin atigaroq o'rningizdan turing. Bu yerda vaqtga bak e'tibor beramiz. Ra'yi qilamiz. Meni do'rima. Ben xalayman. Biz xohlaymiz. Bu yerda biz vaqt qurg'oyi qilamiz. Tomoq ustida asnasa bo'lmaydi. Ah, qarang, haydibek u mahkam. Uni bu yerda qasgan deyman. Buni dedingizmi? Dedim, lekin u qo'shilmadi. U bugun uyga qaytib ketadi. Bu yerda turgan bo'lsa cho'qim xushal bo'ladi. Men uningga yangi kiyim buyurtib qo'ygan edim. Uni qoyil qila olayman deb o'ylamsiz? Haydi, bek yarışib ketibdi. Ansirab qo'ylayaptiman. Dedi hammomning keldigan vaqti bo'lib qoldi. Haydi, uning gapini qilishmaylik. Sal turib billa dars anglaylik bo'lamdi. Balkim men bir qatim darsga qatnasha olishim mumkin. Mushu bir qatim. Sizdan ayrilsam mening ko'nglim yerim bo'ladi. Sizning tezlik o'rningizdan turishingizni umid qilaman. Endi manglamaydigan o'xshayman. İlgari men bu kitob o'qiy olmaydim. Biroq bu meni o'qiy olaysiz degan. Men rostdan o'qiy oldim. Belingiz menikiga o'xshaydi ekan. Putingizmi o'xshaydi ekan. Menimcha siz cho'qim menga olaysiz. Deganim to'g'rimi? Meningmi sizdek mang'umba. Nimishqa sinab boqmaysiz? Jur'at qilmayman. Nimishqa jur'at qilmaysiz? Siz degan botir qiz. Men cho'qim yiqilib tushaman. Menga yelinib turing. Men xeyli kuchlik. Keling, qo'lingizni miramga qo'ying. Yo'q, menga olmayman. Buni Filoraga hargiz demayman. Bu nima? Maymun. Buni ichiga kirib olaylik. U sirtda qar yig'yotadi deydi. Filora hargiz qo'shilmaydi. U qalayma-qay yigirmaydi. Uni bog'lab sizni hujringizga akirib qo'yaylik bo'lamdi. Yo'q, unda qilsaqmi bo'lmaydi. U menda qo'rqinchoq tavatudu. Kela. Yaxshimisan? Qarang, Clara, o
kirdi. Kire. Hammiye yolup gitti o. Ha, Lora'nı ile olay. Nemin deysiz? Lora degan mening maymunim. Maymun? Bu yerga xato kelib qopsiz. Bu hayvonotlar bog'chisi emas, efendim. Men xato kelmagan. Sen yaxshi o'qituvchi bo'larligidaysan. U bek o'xshitib to'raydi ekan. Bundan xushal bu baxmig'ini uzun bo'ldi ekan. Biz yumorliqmikanmiz? Qan qizlar, xuddi cho'm ko'chada ketayotganda qinqininglarga patmay kulishib ketibsizlar-ku. Sirtqi chiqimiz. Andres! Meni qutqizinglar tez bo'lin. Meni chaqirdingizmi? Bu narsani tez aytib qo'ydim. Bu zarbidagi atrofning asosiga. Qarab turmay, uni tez aytib qo'ydim. Uning bo'lishi bilan ko'rim yo'q. To'xta, kapitan, to'xta. Bunda qilma. Kapitan, tez tush deyman. Tush. Sizga rostilla yordam qilg'im bor edi. Kechiring. Qarang, sizni yo'lab qo'yay. Turing. Qani. Meni ish bo'ldi. Siz keyin tarafdan chiqib uni tuting. Ha, to'g'ri. Biz amal topaylik, ha? Sizga yordam qilaymi? Hojati yo'q, men cho'qim uni tuta olayman. Sizlar uni o'zingizlarga tatib turinglar. Men keyin tarafdan berib uni tutay, ha? Tez bo'ling, tez. Uni tutib oldigan bo'ldim. Voy! Bu nima qilaymi qanchalik endi? Tez qiling. Lori. Uni tez tushirib. Seni oxir topdim. Hay, yaxshi, jinim qo'zam. Chapsan uni ep keting. U bu yana qilyapti. Ras, buni ilama. Tez keting, tez. Lori. Men. Maymuningizga obdan qarang, efendim. U hayvonni kim kirgizdi? Men sirtda qor yig'yotdi. Sizmi? O'tinib qalay Filora. Mana bunday avarchiq chiqishni Bu o'ylamoqchiman. kamchilik qilishga bo'lmaydigan xatolik. Siz jazolanishingizga kerak. Uninga chekiladigan bo'lsangiz dadamga deyman. Kechiring. Bunda hayajonlanmang. Men bu ishni unutib ketdim. Bu ishni keyin deyishaylik. Endi hujringizga kirib keting. Unda qilolmayman. Dedi hamma meni uyga olib borib qo'ydi. Dedi hammangiz attigalik ketdi. U ketdimi? Biroq u meni ib ketadi. Yo'q, ib ketmaydi. U ketdi. U meni uyimga olib borib qo'ydi. Menimcha unda qilmaydi. U sizni tashlab ketdi. Sizni menga topshirdi. Filora, bundaq deyman. Menimcha endi siz dedi hammangizni mangu ko'ramaysiz.
Nima qilyapsiz? Qarınız bo'lmasin. Şilapangizni ko'rib baqay. Qechib ketmoqchimi? Men qochmadim. O'zimning uyga qaytib ketdiman. Andres, bu narsalarni akirib qo'ying. Yo'q, buni momamga ilib olgan. U buningga bek omroq edi. Shuni buni o'g'irladingiz, shundaqmi? Undoq emas, men uyimga qaytib ketdiman. Deganimda qiling, Andres. Men cho'qib ketdiman. Meni bu yerga qolamaysiz. Kelgan uzun bo'ldi. Bu mening nerligimni bilmaydi. Meni ketgil qo'ying, sizni deb Men qolay. hammangizga pul berdim. Uyingizga ketsangizmi sizni izlab borman. Endi hujringizga chiqib keting. Bugun bu uydan chiqadigan bo'lsangiz qattiq jazolayman. Man qarang bichara Haydi. Xushal yuring, ha? Shilapingizni tepib keldim. İkimiz obdaroq ayrim paranglashib baqsaq bo'lmasmi, ha? Bo'ldilar. Sizga yanala Kilara amra bo'lsin. Haydi, uyingizni bunchalik sevganligingizni o'ylamabdiman. Lekin bunda qechib ketsangiz bo'lmaydi. Menga va'da bering, bo'lamdi? Yo'q. Sizga va'da berolmayman. Cho'qim va'da berishingiz kerak, Haydi. Dadam Rojdestvo bayramida qaytib keladi. Yana 2 hafta vaqt qoldi. Agar shu chog'da yana ketaman desangiz, men dadamga dey. O sizni uyingizga olib qo'ysin. Dadangizga deyman deb va'da bera olamsiz? Shundoq. Menga ishoning. Anda hargiz qochmayman. Sizga va'da beray. Qarang. Men Klaraning dadasi bilan mushundaq kelishiman. Pek chiroyli bo'lib ketibsiz. Bundan qarang. Men sizni yangi shilapa kiyishgan deb o'ylagandim. Biroq bugun kecha uyga qaytgan yangi kiyimlarimni kiymayman. Nemishqa? Buvim meni taniyamay qoladi. Siz bugun kechga ketamsiz? Shundaq Klara dadasiga deb meni uyimga olib qo'ydi. Bo'ladi. Men sizga apandi bilan ko'rishganda qanday qiladiganligingizni o'rgatib qo'yay. Onunğa yaxshimsiz hurmatli apandim deb undan keyin salom berasiz. Qanday salom beraman? Mandaq. Qarab. Bu harakatingiz bekli kulkilik bo'lib qoldi. Shunday qani, siz qiziq, ha? Yaxshimisiz hurmatli apandim? To'g'ri, ko'proq mashq qiling. Rojdestvo bayramingiz muborak bo'lsin apandim. Birga bo'lsin, Andres. Rahmat. Ishlar joyidami? Joyida apandim. Rojdestvo bayramingiz muborak bo'lsin. Birga bo'lsin. Qaytib kelganingizni qarshi olaman. Rahmat xonim. Klaraning ahvoli qanday? Men mush ish to'g'riliq siz bilan so'zlashmoqchi edim. Sizni ansirtib qo'yg'im yo'q. Dedi akagan qiz beshimni bekla qattiryapti. Men bundaq bo'lishini o'ylamagan. Shundaqmi? U yahu balığılı oxşaydı ekan. Doim Klarani bek jiddiylashtirayotdi. Men undan sal ansirab qoldim, apandim. Bu gapingizni anglab afsuslanyapman. Nemish bu bolani opirib etmadingiz? Klara o qizni bek yoqtirib qoldi. Men mu amal qilolmadim, apandim. Sizmi biliksiz, men Klaraga bek kuyinaman. Biroq sizning Klaraning salomatligini ko'zda tutib, bu ishni o'ylab beqishingizni umid qilaman. Dada, men sizni saqlayapman. Hozir kirmang, qizim. Sal turib paranglashaylik. Dada, sizni ko'rib xush bo'ldim. Qadrligim. Klara, nemish bo'ldi? Men sizni, Flora xonim, siz to'g'riliq ba'zi gaplarni qilgan. Biroq qarasam siz nihoyat xushaldek ko'rinasiz. Shundoq, men intayin xushal dada. U qizning ismi Haydi. Haydi? Mening kichik hamroyim. Bu ish uchun sizga ko'p rahmat dada. Biroq Flora xonim, sizni uning sababidan bek jiddiylashib ketyapti degan. Men shundoq bo'lishni yoqtirman dada. U doim meni bek xushal qiladi. Bilamsiz dada, u bek omaq. Qadrligim, ma'lum bir narsa badaningizga ta'sir ko'rsatdi. İlgari men ham ishlardan nihoyat umidsizlangan edim. Biroq men Haydi bilan birga yurib,
Uyg'ondim, dada. Lekin Floraning nemish kuni yoqtirmaydiganligini bilmadim. Men mi tushunmadim. G'alit ishqu bu. Efendim, Haydi geldi. Yaxshimisiz Haydi? Tinchlikmi, hurmatli efendim? Haydi sinab baksam bulamdı. Yaxshi qilamidin? Bo'ldi, bundaq avar bo'lmasangizmi bo'ladi. Sertori Projistowa bag'chisiga boramiz. U yerda siz asaldan ko'rib baxmagan manzarlarni ko'ramiz. Men taraz qilib boqay. Hayvonlarga o'xshamaydigan bir xil o'simlik. Menimcha bir xil hayvon. Bildim, u cho'qim kichik piski. Ziyafat tayyor bo'ldi, efendi. Yeringlar tayyor bo'pti. Qani mangayli. Oh, esansiz bo'lsin, hargiz hayajonlanma. Bo'ladi, Filora. Naqshini yaxshi etdingiz Haydi. Rojdestvo bayraminglar muborak bo'lsin. Bu bir yil jandilinglar bilan xizmat qilganinglar. Bo'libmi Kilara uchun qilganlarimizga ko'pchilikka ko'nglingizni bildirsizmi deyman efendim. To'g'rimi? Rahmat Andres. Oh, rahmat efendim. Rahmat Gar. Rahmat. Res. Rahmat efendim. Rojdestvo bayramingiz muborak bo'lsin da. Rahmat, efendi. So'g'itimizni o'rg'ilib olmaydi ekan. Siz kichik hayvon bo'lib qoldingiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rojdestvo bayramingiz muborak bo'lsin. Rojdestvo bayramingiz muborak bo'lsin. Oilamizni ko'ngil qo'yib boshqarib berganingizga rahmat. Rahmat, efendim. Men Klaraga o'z opsida kuyunaman. Haydiga bergan so'g'itimni elib eting, dada. Oh, Klara, belingiz. Unutib qoptiman. Avu shu, dada. Rojdestvo bayramingiz muborak bo'lsin Haydi. Rahmat sizga. Klara, bu mendan sizga sovg'at. Uni avval dum qilib, andin o'ng qiling Haydi. O babamning uyi ekan. Uni yog'och bilan yozdigan. Buni saqlasam bo'lamdi? Uni sizga sovg'a qildim. Haydi, qarang. Bek
chiroylikan. Endi bana nöbet geldi. Bana verdiğin soğuğunuzu kömüdüm bu kızım. Sizga sovg'ini hozirlab beraman. Buni ep turing, Filora. Amsi diqqat qilib ko'ring, dada. O yerda turing. Hargiz qo'rqma. Qo'rqmayman. Oh, Clara, yo'q. Menga tayinib turing. Turing. G'ayrat qiling. G'ayrat qiling. Rojdestvo bayramınız mübarek olsun, dada. O kaderligim. Oma kızım. İlgari siz bana endi mengü mağamasligim mümkün degan ediniz. Buni menga Haydi o'rgatdi. Haydi. Men ozroq qo'rqqan edim, lekin u meni sinab beqing dedi. Biz har kuni bir qadamdan mashq Oma qildik. kızım, siz mo'jiza yarattınız. Oh, men emas, buvam yaratdi. Men burun menga kitob o'qiy olmayman deb o'ylagan. Biroq buvam siz o'qishni xohlasangiz o'qiy olasiz dedi. Men o'qiy oldim. Shunga men Klaraga ma'man desangiz cho'qim ma'nalaysiz dedim. Siz bana hayatımdaki en kıymetli boğan Rojdestvo bayramını soğuk Siz menga eng qimmatli Rojdestvo sovg'ati berdingiz. Meni uyimga ketdim bu. Yo'q, mening sizga beradigan yana bir so'g'itim bor. Bundan keyin mening qizim bo'ling. Yo'q, bunda qilolmayman. Nemishqa? Buvam meni saqlayotgani pek uzun bo'ldi. Oh, Haydi, bu yerda qilib kelishingizni ben xohlayman. Siz Klara'nın sanlısı bulup onun bilan birga turishni xohlamamsiz? Men xohlayman. Biroq uyga ketgim bor. Dada, men Haydiga va'da bergan. U ketaman desa ketgim Tushunmayapsiz, qo'zam. Siz mening qizim bo'lasiz. Klaraga o'xshash kiyimlarni kiysiz. Hamma narsangiz Klara'niki bilan o'xshash bo'ladi. Onunga o'xshash cho'ng bo'lasiz, qizim. Bo'lamdi. Yo'q, rahmat. Mening buvamning qishig'i qaytib ketgim bor. Bunday qilishingizga yo'l qo'yolmayman. Biroq Klara va'da bergan. Shundoq, men Kechiring, buni keyin tushunib qolasiz, qizim. Dada, men rostila uning sizni uni uyga olib qo'yishga ko'ndirman deb va'da bergan. Biroq qizim, siz uning bovisining qandoq odamligini bilmaysiz. Dedining deyishicha, u bir yovvoyi odam ekan. Hech kim bilan aralashmaydi ekan. Shunga Haydi biz bilan birga tursa, texmi xushal yashaydi. Sen hamma ishlarni buzding. Narsamni tatib olmang, unda qilmang. Neymiş oldu? O, nima qilganingiz? Kechiring, efendim. Beshim aylanib qapti. Endi siz ne bu yerda ep qolsam bo'lmag'idek. Shundoq, bu mening Bir oylik shaqingizni berman. Narsa keraklaringizni yig'ishtirib, atil keting. Buva. Buva. Endi sizni ko'rolmaydigan bo'ldim.
Birisini izlavatamsiz. Navramni izlayapman. Teatrxon kirib izlab beqing. Balalar bayramda o'yin ko'rdi. Balkim shu yerda bo'lishi mumkin. To'g'ri, u shu yerda bo'lishi mumkin. Rahmat. Bir ishingiz bormi bu? Men navramni izlayaptim. Ishga kirsangiz bo'lmaydi. Biroq u ichida bo'lishi Kechiring, mumkin. o'yin hozirla oxirlashidi. U yer saqlab tursangiz bo'ladi. Ma'qul. Gene bugün sayısına bir fırda kapalı. Bugün oyundan söyleşti reylesi uçurmak oldu. Haydi, qarang, alt tarafı neymiş bo'lgandi? Qayerda? Men ko'raman, bolalar u yerda turibdi. U yerga bormaylik qo'zim. Siz bir kun jiddiylik ketdingiz. Biroq Haydi hech qisi yo'q panzirma. Haydi! Haydi! Bular meni chaqiryapti. Chaqirgan buvingiz emas, Haydi. Ovozdek o'xshaydi ekan. Xato anglab qolgan o'xshaysiz. Buvingiz yiroq tog'da tursa. Cho'qim buvam, uning ovozi menga tanish. Buva, siz nada? Buva! Haydi! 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 Bo'ldi, ansirab ketmang. U sizning buvingiz emas, ha? Haydi! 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 Nima haydi. qilyapsan? Cho'qim haydi shu. U mushi yaqin atrofda. Haydi! Haydi! Soqchi apandi. O odam g'alati turdi. Uningga diqqat qilib qo'ying. Mening navri qizim mushada. Uning ismi Haydi. Navri qizingiz? Qoida bilmaydigan odam ekansiz. O'zim kirib Haydi! Nima qilyapsiz? Navri qizimni izlayapman. U mush uyda bo'lishi mumkin. Haydi! Haydi! Bo'ldi. Biz bilan soqchi darsiga bering. O cho'qim mushi yaqin atrofda bo'lishi mumkin. Yuri. Uni topmasam bo'lmaydi. Uni mingla. Bo'ldi, men. Men uning meni chaqirgan ovozini angladim. Sizga deb qo'yay. U mushi yaqin atrofda. Sizdan boshqalarning ishini qalaymiqancha ishingizga hargiz yo'l qo'ya olmaymiz. Uni cho'qim topaman. Albatta, to'g'ri. Biroq bugun oqshom oldirmang. Degan izdesangiz, biz sizga yordam qila olishimiz mumkin, apandi. Uni bugun kechda cho'qim topmasam bo'lmaydi. Uni so'lab qo'yinglar. Bugun oqshom tinchlik kechsa boshliq. To'g'ri dedingiz. Rojdestvo ketsi. Bo'ldi, uni qamab qo'yinglar. Meni qo'yib o'ting boshliq. Aytmanglar. Hey, nima qilyapsan? 20 yillik Rojdestvo bayrami. To'g'ri. TV'sining aqlidan ozdiribdi. 20 yillik Rojdestvo bayrami. Bir cho'ng stakan pivo. Haydi. Tez o'rningizdan turing. Ovozingizni chiqarmang. Nima qilasiz? Nima ish bo'ldi? Bu yerdan ketiniz.
Ular sizni meni uyimga opirib qo'ying dedimi? To'q dedingiz, sizni uyingizga opirib qo'yman. Nima Andres meni opirib qo'ymaydi? U boramaydi. Tez kiyin, birozni kiyin. Parvardigorim, agar sen uning nadiligini bilsang, menga hozirla deb bergin. Parvardigorim. Tez bo'ling. Men Clara va uning dadasi bilan xo'shlashib chiqay. Ularni uyg'otib etmang. Men ular deb qo'ygan. Menimchalardan. Endi bundoq qilmang. Haydi! Haydi! Onu to'xtataylik. Bo'ldi, ona bilan qarang bo'lmasin. Bir odam yo'q-ku, tongni otmabdi. Tez bo'ling. Poyezdga ulguramasak bo'lmaydi. Bu yo'l to'g'ri emas. Mang'idag'anligimizni men obdan Men bilaman. siz bilan ma'mayman. Andres Tez bilan men bilaman. ma'mayman. Tez bo'ling. Yur. Meni qo'yib etding. Qo'yib etding. Heliqi qiz mushu. Bek chiroyli qizgan. Keling. Meni qo'yib etding. Men buvamni tapaman. Endi buvamni menga ko'ramaysan. Tez bo'ling. Voyjon. To'xtang. Haydi! Haydi! Buva! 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 Haydi! Buva! Buva! Haydi! Chiqmoqchi bo'lyaptimi? Buva! Meni uyga yetkazing, tez bo'ling. Ha? Nima ish bo'ldi? Nima bo'ldingiz? Xeyri bolamni bulab kel. Hey, sen! To'xta! To'xta! O paytunimni o'g'irlab ketibdi. Bu payton kimniki? Ha, tez bo'ling, haydan. Tez bo'linglar. Uni Tez bo'ling, qo'g'laylik. qeyri bilan balni qo'g'laylik. Tez bo'linglar. To'xta! To'xta, bo'lmasa o'q chiqirma. Tutib turish uyining temir reshatkasini buzib, qechib ketibsan. Yana bu bolni bulabsan. U
meni bo'lmadi. Sizlarga dedim-ku, o mening navram. Tinchlan. Gap qilma. Boshliq, Deliq xonim keldi. Uni boshlab kiring. Bu qiz sizning qizingizmi? U mening qizim. Yo'q, undaqa emas. Undaqda bu odam qizingizni bo'lab ketganmi? Shundaq. O yolg'on so'zlayapti. Men uni tonimayman. Uning nima qiladiganligini bilmayman. Haydi mening navram. Bo'ldi bas. Sotning hukmini kut. Hammanglar abdaqlar. Qilgan ishinglarga qaranglar. Uni solib qo'yinglar. Yo'q, navramni hech kim mendan tortib ololmaydi. Qo'yisiz. Haydi, qizim. Tez men, qalaymaqa vaqirma. Endi bolangizni etkazsangiz bo'ladi, xonim. Men uning qizi emas. U askaya, u meni siyatmoqchi bo'lyapti. Sizdan o'tinib qolay. Meni buvam uyga yetkazsin. U aski chiqimidi. Sizni qo'shilsangiz men har qanday ishni qilishga rozi. Uning bilan bo'lsin efendim. U yaxshi bo'lib qoladi. O'zim bir taraf qilaman. Men ketmayman. U meni aldab dedi, ammo sizni taqoqirib qo'ydi degan. Agar men ishonmasangiz, siz mumkinazdan so'rab qolsangizmi bo'ladi. Deganlarimning hammasi rost. Siz mumkinazdan so'rab beqing. Sizdan o'tinib qolay. Kenas Sezman? Kenas Sezmanning bu ish bilan nima aloqasi bor? Hech qanday aloqasi yo'q. Dedi hamma meni uning qiziga amra bo'lishga kelgan. Bu rost. Men ishning sizdan o'tinib qolay. Qalasqan jo'lima. Yur. Yur. To'xtab turing. Biz eng yaxshisi Sesmon kinas bilan ko'rishib baqaylik, xonim. Hojat yo'q. Bizning bugun kechda muhim ishimiz bor. Bu qizning qalaymagan jo'ylib degan gaplarga asosan uni avor qilsak, to'liq adabsizlik bo'lmamdi. Meningcha yana bir dam saqlab turing, xonim. Buningga Sesmon kinas nima deydi anglab baqaylik. Buva! Buva! Sağamıqdakman. Asraqmı chiqmadi o? Sağamadım. Men qilamıqdak. Bundan sağmaysiz. Akalama, mundaqmi? Bu o'shkining usti sıxgan, ha? Siz ne soğukmiki deganmidingiz? Ha, deganingiz to'g'ri. Haydi, ular keldi. Men segib baqaychi. Buva mana o yerda. Keling. Buva! Bu Clara, o hozir jigralaydigan bo'pti. Bu yoq Kenas Sezmon. Tinchlikmi, efendim? Tinchlikmi? Bu mo'man, bu Petreshka. Bu yoq Popshos bilan erisa. Uning kimligini bildim. Ular tiniga to'y qildi. O'ltiringlar. Toq chiqcha yerib ketgansizlar. O'ltiringlar. Shafqatli Parvardigorning bizga bergan ne'matlariga ko'pdan ko'p rahmat. Dunyodagi bolalarning hammasi menga o'xshash xushal baxtli bo'lg'ay. Amin.